Shu matohni narxi qancha? 1200 dollar. Shu matoh uchun pul topdingiz. Bir oydan beri kasal onangiz uchun na pulingiz bor, na vaqtingiz. Shu telefonni yarim puliga davolatsangiz bo'lardi. Sizga butun umrini berib, butun hayotini bag'ishlagan onangiz uchun shunaqa payt tirgak bo'la olmasangiz, qanaqa farzandsiz o'zi? Sizni qanaqaligingizni bilmagan ekan. Ertaga menga yelka bo'la olmaysiz siz. Sizga endi boshqa ishona olmayman. O'z onasini qadrlamagan erkak hech qachon ayolini qadrlamaydi.